Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bolani qanday qilib gapirishga o'rgatish usullari to'g'risida gapirib o'tamiz. Demak, boshladik. Uydagi buyum, ko'chadagi hodisalar, bajarayotgan ishlaringizning nomini har safar bolangizga aytsangiz ham, demak, ushbu hodisa orqali bolangiz ko'p narsani o'rganib oladi. Misol uchun, hozir dada, buvi yoki mehmonlar kelish haqida ogohlantirishingiz mumkin, ishonning natija tezda namoyon bo'ladi. Ikkinchisi, bolaning ortidan takrorlash. Cheksiz ravishda du-du-du deb aytish zerikarli bo'lib tuyulyaptimi? Xor bo'lib aytib ko'ring. Yangi do-do-do qo'shig'ini aytishga harakat qilib ko'ring. Shu tarzda davom ettiring. Bu nafaqat nutq apparati uchun mashq, balki rivojlantiruvchi o'yin hamdir. Nutqning rivojlanishi mayda motorika bilan uzviy bog'liqdir. Barmoq uchi va o'z harakatlarini boshqarish ko'nikmasi miyaning nutq uchun javob beruvchi qismlari bilan bevosita bog'liqdir. Albatta, oyoq kiyim bog'ichini bog'lashga hali erta. O'yin uchun turli dumaloq, qovurg'ali, yumshoq, yopishqoq, mayin va boshqa buyumlarni bering. Qanchalik xilma-xil bo'lsa, shunchalik yaxshidir. Hech kimga sir emaski, ko'pchilik bolalar qimmatbaho rivojlantiruvchi gilam va o'yinlarni emas, qopqoqli, qoshiqli, oddiy bankalarni o'ynashni yoqtirishadi. Ipga o'tkazilgan turli rangdagi tugmalar ham o'yinchoqlar orasida mashhur hisoblanadi. Tanlash huquqini bolaning o'ziga bering. Bir yildan keyin imo-ishoralardan voz kechishga harakat qiling. O'zingizni uzatilgan qo'l, barmoqni sezmayotgandek tuting. Bolaga biror narsa berib turib, ya'ni olib ber deb aytsangiz, u albatta aytgan narsangizni olib kelishi mumkin. Hayvonlar tovushlari va ularga mu-mu, vov-vov va hokazolar tarzidagi taqlid faol qiziqish uyg'otadi. Tilga kirgan yoki yoshi kattaroq bolalar bilan muloqot qiling. Taqlid qilish istagi barcha muvaffaqiyatsizliklarni yo'qqa chiqaradi. Qo'shiqlar kuylang, hatto eshitish qobiliyati va ovozingiz bo'lmasa ham. Ayyorona usulni qo'llang, kutilmaganda ayrim so'zlarni adashtirib ayting va biroz tanaffusdan keyin bolakay o'zi sizni to'g'irlaydi. Oson yodda qoladigan she'rlar ko'ngilochar mashqqina emas, ta'lim olish hamdir. She'rni 10 martalab aytish mumkin va bola har safar uni birinchi marta eshitayotgandek tinglaydi. Eng qiziq joyida o'zingizni ayrim so'zlarni unutib qo'ygandek tuting. Davomini yoki tugallanishini boladan eshitishga muvaffaq bo'lasiz. Bolaning sizga biror narsa hikoya qilish istagiga befarq bo'lmang. Ko'ziga boqib, diqqat bilan tinglashga harakat qiling. Hayron qolish, qayta so'rash, qanday qilib tarzda lol bo'lish mumkin. O'ta qiziquvchan ko'rinishni namoyon eting. Ana o'shanda bolaning o'zi ko'rgandek eshitgan hamma narsani sizga aytish istagiga guvoh bo'lasiz va sezasiz. Sayrdan keyin yuz bergan voqealarni oila a'zolariga hikoya qilib berish ayniqsa foydali. Masalan, dadasiga qor yog'gani, sovuq, oppoq ekani, qo'lga olish mumkinligi, aziz uni ushlab ko'rgani va hokazolar. Dada tasdiq ma'nosida boshini qimirlatib turishi kerak. Bir yoshli bolaning o'yin muhitini elektron o'yinchoqlar bilan qurshab olmaslikka harakat qiling. Chunki bola faol ishtirokchi emas, passiv kuzatuvchiga aylanib qoladi, tasavvuri ishlamaydi. Barcha harakatlari cheklanadi. Ya'ni tugmani bosishdan tashqari bola o'yin jarayoni ham natija ham unga bog'liq emasligiga ko'nikadi. Ko'p to'k, mashina, kubiklar, piramidalar, matryoshkalar o'ynating, yaltiroq kayfiyatlarni esa keyinga qoldiring. O'ylamanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.